musofir yurtlarda yurgan yigit qizlarimiz bor. Alloh taolo ularga iffat nasib etsin. Bekorga ketmagan u yerga. U yerga hozir bizning xalqimiz o'ynagani bormayapti. Farzandlarini deb, ota-onasini deb, yurtini deb ketishyapti. O'sha yerga borib olib ham shu tomonda hammasini xayoli. O'zbeklardan boshqa hech kim unaqa emas. O'zini bolasini o'ylab yurishibdi. Alloh taolo bu tomondagilarga yordam bersin. Hepsi himoyasida saqlasin. Bu tomonda qolgan farzandlar tarbiyasiz qolib ketishyapti. Alloh ularning safarini tezroq qaritsin. Mol-mulk mulkiga ega bo'lsin va farzandlarini oldiga qaytsin. Ular kelgunlaricha Robbimizga topshiraylik farzandlarini. Robbimiz qurt qumusqalarini tarbiya qilayotgan. Rob deb murabbiy degan. Alloh ularni uyda qolgan farzandlarini go'zal tarbiya bilan tarbiya qilsin. Oxirgi duoyimiz Allohga.